Shavkat Miromonovichdan aylanay o'zbekning kimligini jahonga bildirdi. Ey qarsak chalingar xalqima, To'palang daryosini, bosh bermagan daryoni Surxon daryoga Shavkat Miromonovich prezidentim kiran qilib xalqimga yendirdi. Qo'shiq aytsam eshitasan nolamda, do'mbiram bilan obod qilay Surxon daryo qalamda. Eshitasizda bugun oqshom nolamda, obod qilay Surxon daryo qalamda. Xayriddin aka quloqsan bir maydonsa tilima. Tojikistonga borsangiz Imom Ali bobomga aytasizda O'zbekistondan salom. Qo'shiq aytsam bo'lama, qarsak chalsa bo'lama, qarsak chalsa bo'lama. Xayriddin aka quloq sol, nasib bo'lsa biz ham Navro'zga borsak bo'lama. Rahmat, katta rahmat. Mana shunday yayrab, joynab, yil uchun, prezidentim uchun.